see me bratty. Pet the kitty, call me catty. Make your man call me daddy. He talk too much, he's too chatty. Hammaga salomsiz bilan har doimgidek sizning Doris YouTube kanalida bugun biz eng qiziqarli bo'lgan Among Us o'yini uchun golosovoy chatni yoqishni o'rganamiz. Demak, videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, obuna bo'lish uchun qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Demak, bizga kerak bo'ladigan dastur bu Discord dasturi. Discord dasturini Play Marketdan Discord deb yozib qidirishingiz mumkin. Demak, Discord'da qidirganimizda birinchida mana shu dastur chiqadi. Skachat qilamiz, men skachat qilib bo'lganman, keyin ochamiz. Endi esa yoki siz ro'yxatdan o'tishingiz mumkin yoki da o'z akkauntingizga kirishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tish oson, deyarli buni hamma biladi. Email va parol va nom kerak bo'ladi. Mening akkauntim borligi uchun vuxod qilaman va kiraman o'z akkauntimga. Ushbu videoda men Android emulyatordan foydalanganman. Kompyuterda ishlayman, telefonim sal band edi. Demak, Discord'ga kiramiz. Discord'da bu yerda yonda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shunaqa tugmalar bor. Siz qo'shilgan serverlar. Demak, pastda plus tugmasi mavjud. Plusga bosamiz va yangi sazda server quramiz. Bu yerda siz server nomini kiritamiz. Demak, oxirida Among Us qo'shamiz. Rasm yuklashingiz mumkin serveringiz uchun. Demak, sazda server rasm yuklab o'tirmadim. Demak, bu yerda serveringizga odamlarni qo'shish uchun link berilmoqda. Link orqali siz Discord o'rnatgan do'stlaringiz ushbu serverga qo'shib, serverda Galaxy chatda suhbatlashishingiz mumkin. Demak, X. Mana bu bizning server. Bu yerda приглашить друзей bosib, o'sha linkni olishingiz mumkin. Endi esa yonga e'tibor beramiz va bu yerdan tekstovoy kanal va golosovoy kanal turibdi. Ikkalasi ham osnovli. Demak, golosovoy kanalga o'tamiz, подключить голосовому чату tugmasini bosamiz va разрешить. Demak, bizda golosovoy chat qo'shildi. Demak, ko'rib turganingizdek, bu golosovoy chat menyusi bu yerda video chat ham bor va ovozni naushnik orqali va gromko orqaliga almashtirish tugmasi va mikrofonni o'chirish tugmalari mavjud. Demak, nastroykasiga o'tamiz va pastroqqa o'tamiz. Pastroqda esa overlay degan joy mavjud. Overlay ko'rayotgan bo'lsangiz, overlayda mana shu funksiyani yoqamiz. Yoqmoqchi bo'lganimizda biz nastroykaga o'tamiz va nastroykada rasshiniyani yoqish kerak, ya'ni ruxsat berish kerak. Demak, ruxsat berishni yoqamiz va Discordga qaytamiz. Demak, mana bu yerda knopkacha paydo bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ushbu knopkacha orqali biz ovozli server menyusini ochishimiz mumkin. Ushbu tugmacha bizga nima uchun kerak? O'yin vaqtida o'yindan chiqmasdan mana shunaqa mikrofonni o'chirib qo'yib, xohlaganimizni qilishimiz uchun kerak. Taxminimcha ko'pchilik odatiy chatdan foydalanadi, agarda do'sti bilan o'ynab qolsa, bu esa o'yinni tempini sal tushirib yuborishi mumkin. Demak, Discorddagi golosovoy chat, ya'ni ovozli chat bunga ancha yordam beradi. Discord yordamida faqatgina Among Us o'yinini emas, boshqa o'yinlarni ham bemalol do'stlaringiz bilan gaplashib o'ynashingiz mumkin. Demak, hammasi tayyor. Discord bizga kerak bo'ladigan narsa, yagona narsa bu Discord edi. Demak, Discord yordamida har qanday dasturda overlay yordamida bemalol ovozli chatni boshqarishimiz mumkin. Bu xoh YouTube bo'lsin, xoh PUBG bo'lsin, xoh bironta boshqa bir o'yin. Qani unda boshladik. Agarda Among Us o'yinini unchalik tushunmasangiz, ushbu videoni ko'rib o'rganishingiz mumkin. Videoga link opisaniyada qoldirilgan va ushbu videoni ko'rish orqali siz Among Us'ni barcha narsalarni o'rganib olishingiz mumkin. Demak, Discord tushuntiruvimiz tugadi. Siz bilan Sindoriz bo'ldi. Bizning kanalimizdagi boshqa videolarga e'tibor qarating va video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling, obuna bo'lishni qo'ng'iroq tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va boshqa kommentariyalarga o'z reaksiyangizni bildiring. Siz bilan Sindorbek bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha.